Begemotlar haqida qiziqarli ma'lumotlar. Begemotlarni gipopotama deb ham atashadi. Bu nom ham to'g'ri hisoblanadi. Voyaga yetgan begemotning vazni 4 tonnagacha yetadi. Begemotdan hatto timsohlar ham qo'rqadi. Begemot ularni bir tishlashda ikkiga bo'lib tashlay oladi. Suv ostiga tushganda begemot burnidagi maxsus klapanlar burniga suv kirish yo'llarini to'sib qo'yadi. Shuning uchun ular suv yuzasiga chiqqandan keyin ham aksa urmaydi. Begemotning eshitish qobiliyati shu qadar yaxshiki, suv ostida ham, suv yuzida ham tovushlarni bir xil bosimda eshitadi. Yosh katta begemot og'zini to'liq ochgan mahal chap jag' bilan o'ng jag' o'rtasidagi masofa 1.5 metrgacha yetadi. Begemot bir umr o'tishda va vazn yig'ishda davom etadi. Erkinlikda 40, hayvonot bog'larida esa 50 yilgacha umr ko'radi. Keksaygan begemotlar odatda tishlari tushib ketishi oqibatida ochlikdan o'lim topadi. Bir kecha kunduzda yosh katta begemotlar erlik 60 kilogrammgacha ovqat yeydi. Begemotlar asosan o'simliklar bilan oziqlansa-da, ular tez-tez ovqatlanish rasioniga yosh timsohlar, antilopalar va boshqa hayvonlarni ham qo'shib turadi. Begemotlarning terisida yun bo'lmaydi, ammo terisining qalinligi 5 cm'ni tashkil etadi. Begemotlar quyoshda toblangan mahal ularning terisi pushti rangga kiradi. Ularning terlagandagi ter rangi qip-qizil tusda bo'ladi. Begemot tishlari tarkibida detin mavjudligi bois filnikidan 2 qism mustahkamroqdir. Begemotning oshqozoni 3 metr hajmga ega. Bu oshqozonga 200 kg ovqat joylashadi. Begemotning urg'ochisi farzandini dunyoga keltirgach 1.5-2 yilgacha homilador bo'la olmaydi. Yangi tug'ilgan begemotchaning sof vazni 50-55 kg teng bo'ladi. Begemotning terisi o'zidan jarohatga qarshi ferment ishlab chiqaradi. Shu sababli u og'ir jarohat olgan taqdirda ham tez fursatda jarohati bitib ketadi. Arxeolog olimlar izlanish natijasida shuni aniqlashganki, taxminan 2 million yil avval odamlar begemot bilan oziqlangan. Aziz do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling va rolikka like orqali baho bering.